aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk like bosib do'stlaringizga ge ham ulashing bu bilan siz han ekademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz avvalgi darsimizda biz sizlar bilan agarda xitoy valyutasi qimmatlashib ketsa ya'ni kuchliroq bo'lib ketsa ushbu holat xitoy iqtisodiyotiga qanday ta'sir qilishi mumkin ekanligi haqida gaplashgan edik keling ushbu darsimizda xuddi shu vaziyatni aqsh nuqtai nazari bilan ko'rib chiqamiz ya'ni aqshda aqsh dollari xitoy yuaniga nisbatan zaifroq bo'lib qolsa bunday holat aqsh iqtisodiyotiga qanday ta'sir ko'rsatishi mumkin ho'p birinchi navbatda ushbu holat ya'ni aqsh dollarining zaifroq bo'lishi xitoydan olinadigan import tovarlarning qimmatlashishiga sababchi bo'ladi demak xitoy import tovarlari xitoy import import tovarlari tovarlari qimmatlashadi qimmatlashadi ya'ni aqsh dollari zaifroq bo'lsa xitoydan keladigan import tovarlar qimmatlashadi endi bu haqida bir o'ylab ko'raylik ho'p xitoy import tovarlari qimmatlashsa endi ushbu holat xitoy tovarlariga bo'lgan talabni kamaytiradimi yoki aqshda inflyatsiyaning oshib ketishiga sababchi bo'ladimi keling hozir shuni tushunib olamiz aytaylik smartfon uchun ishlab chiqarilgan maxsus g'ilof ya'ni mana bunday maxsus g'iloflar xitoyda ishlab chiqarilgan bo'lsa bunday g'iloflar hozirda aqshda o'ttiz dollar turadi ya'ni uning narxi aqshda o'ttiz dollarga teng lekin bu xitoyda ushbu g'ilofni ishlab chiqarish uchun sarflanadigan xarajat o'ttiz dollarga teng bo'lishini anglatmaydi aytaylik bunday g'iloflar ishlab chiqarish uchun xitoyda bor yo'g'i oltmish sent ishlatilsin yoki sakson sent ishlatilishi ham mumkin keling buni oltmish sent deylik demak bitta g'ilofni ishlab chiqarish uchun xitoyda 60 sent ishlatilgan bo'lsa lekin bu g'iloflar aqshda 30 dollarga sotilyapti demakki amerikaliklar ushbu g'ilof uchun to'layotgan mablag'ning qolgan qismi chakana savdogarlar uchun yoki transport xarajatlari uchun to'lanayotgan bo'lishi mumkin shunday ekan agarda bunday g'iloflarni ishlab chiqarish xarajatlari xitoyda 60 sentdan ko'tarilsa ya'ni 60 sentdan 1 dollargacha chiqqan taqdirda ham bu katta ehtimol bilan ushbu g'iloflarning aqshdagi narxiga va unga bo'lgan talabga ta'sir ko'rsatmaydi ana endi dollarning zaiflashuvi amerikada inflyatsiya yuz berishiga ta'sir qiladimi degan savolga qaraydigan bo'lsak aslida inflyatsiyaning ko'tarilishi bu barcha tovarlarga bo'lgan import narxining oshib ketishi ehtimolini bildiradi shunday qilib agarda inflyatsiya bo'lsa umumiy import qimmatlashib ketishi mumkin keling buni yozib qo'yaylik demak umumiy import umumiy import umumiy import qimmatlashadi qimmatlashadi umumiy import qimmatlashadi va bu holat boshqa davlatlarning dollar qadri tushib ketishiga qanday munosabatda bo'lishiga bog'liq lekin umumiy olib qaralsa import qimmat bo'lib ketish ehtimoli mavjud aytaylik eng muhim import tovarlardan biri bu neft bo'lsa buni yozib qo'yaylik demak eng muhim import tovarlardan biri bu neft bo'lsa uning narxi aqshda qimmatlashib ketishi eksport qiluvchi davlatlarning dollarga bo'lgan munosabatiga bog'liq hisoblanadi aslini olganda neft mahsulotining narxi aynan aqsh dollariga bog'langan shu sababli ham bu yerda neftning bahosi juda ham sezilarli darajada qimmatlamasligi mumkin lekin umumiy ma'noda aqsh dollarining zaiflashuvi natijasida import qilinadigan neftning narxi ko'tariladi bundan tashqari ushbu holatda aqsh o'zining qarz obligatsiyalarini sotib oluvchi potensial mijozini yo'qotadi ya'ni xitoy endi aqshning qarz mablag'larini moliyalashtirmasligi mumkin natijada esa amerikada qarz olish qimmatlashadi keling buni yozib qo'yaylik demak aqshda qarz qimmatlashadi qarz qimmatlashadi qarz qimmatlashadi qimmatlashadi bu yerda qarz qimmatlashadi deyilganda de, beriladigan qarzning foiz stavkalari ko'tarilishi tushuniladi albatta bu yerda qarz foiz stavkalarining ko'tarilishi yoki o'zgarmay qolishi federal rezervga bog'liq hisoblanadi keling buni fed deb yozib qo'yaylik chunki federal rezerv tashkiloti qarz stavkalarining qimmatlashib ketishini oldini olish maqsadida ko'proq pul chop etishlari mumkin lekin umumiy olib qaralganda bu yaxshi holat hisoblanmaydi ana endi oxirgi va eng muhim savolga qaraydigan bo'lsak xo'sh agarda aqsh dollari zaiflashsa ishlab chiqarish ko'payadimi ya'ni ishlab chiqarish sanoat bazalari yana amerika qo'shma shtatlariga qaytadimi keling buni yozib qo'yaylik demak ishlab chiqarish ishlab chiqarish ishlab chiqarish amerikaga qaytadimi bizga ma'lumki xitoy o'zining valyutasini zaif ushlab turish orqali yanada arzonroq ishlab chiqarish imkoniyatiga ega bu esa tom ma'noda xitoyning aqsh ishlab chiqarish bazasini tortib olishini bildiradi shunday ekan aqshda dollarning qadri pasayganidan so'ng ishlab chiqarish yana qaytishi mumkinmi menimcha yo'q <laughs> chunki bu yerda ishlab chiqarish faqatgina valyuta kursiga bog'liq emas to'g'ri aqsh dollarining zaiflashuvi amerika uchun eksportni <laughs> oshirib berar <laughs> lekin ularda ishlab chiqarish uchun kerak bo'ladigan mehnat omili ya'ni ishchi kuchi kamroq yoki <laughs> qimmatroq bo'ladi shunday ekan ishlab chiqarish sanoati hali beri osiyodan <laughs> qaytib kelmasa kerak agarda xitoyning valyutasi kuchayib ishlab chiqarish bazalari xitoyda qolmasa ham u boshqa bir osiyo davlatlariga xususan janubiy osiyoga ge. keling buni yozib qo'yaylik janubiy osiyoga janubiy osiyo yoki bo'lmasam lotin amerikasi davlatlariga lotin lotin amerikasi amerikasi sababi bu yerda juda ham arzon ishchi kuchi hamda xitoy bilan raqobatlasha oladigan infratuzilma bo'lishi ham mumkin agarda ular o'z valyutalarini xuddi xitoy singari qadrsizlantira olishsa demak ular ishlab chiqarish sanoatini tortib olishlari ham mumkin